Hammaga assalomu alaykum, Faza Parfum obunachilari. Xo'p, yangilik yuklarimizda kelishda davom etyapti. Vlajniy salfetkalarimiz, и моющий spreylarimizdan assortimentlarimiz bor. Undan tashqari yangi gellarimizdan qo'yganmiz assortiment qilib. Xo'p, yana yangilik mahsulotlarimiz bor, Erondan kelgan. Bularni ham birma-bir обзор qilib joylaymiz. Xo'p, undan tashqari o'zimizni Newcos ходовой eng топовый gellarimizdan, spreylarimizdan yetib kelgan. Hammalaringni do'konimizda kutib qolamiz. Xudo xohlasa 11:00 gacha ochiq. Kelib o'zlaring zakaz qilgan yoki xohlagan mahsulotlaringni olib ketishlari mumkin. Hammalaringni kutib qolamiz. Xo'p, yangilik yuklarimizda kelishda davom etyapti. Vlajniy salfetkalarimiz, и моющий spreylarimizdan assortimentlarimiz bor. Undan tashqari yangi gellarimizdan qo'yganmiz assortiment qilib. Xo'p, yana yangilik mahsulotlarimiz bor, Erondan kelgan. Bularni ham birma-bir обзор qilib joylaymiz. Xo'p, undan tashqari o'zimizni Newcos ходовой eng топовый gellarimizdan, spreylarimizdan yetib kelgan. Hammalaringni do'konimizda kutib qolamiz. Xudo xohlasa 11:00 gacha ochiq. Kelib o'zlaring zakaz qilgan yoki xohlagan mahsulotlaringni olib ketishlari mumkin. Hammalaringni kutib qolamiz.